بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن الحمد لله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وصل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Muhterem Müslüman qarindoshlarimiz, biz her bir vaqtda Allah Subhanahu ve Taala'nın yardımıga erishishni, shundaqla biz hozir turayotgan qiyinchilikdan qutulishni doim maqsad qilamiz va umid qilamiz. Agar mushu maqsadimiz va umidimiz rost bo'lsa, bizga eng muhim bo'lgan ishning birinchisi birlikka hassa qatish. Biz kuchimizni birlashtirmay turib, biz g'oyamiz, nishonimiz uchun birlikda qurbonlik bermay turib, Allah Subhanahu ve Taala rozi bo'ladigan yaxshi ishlarni, natijalik, g'albilik amaliyotlarni maydonga keltira olmaymiz. Hattoki 10 yil, 20 yildan keyin keladigan avlodlarimizga kuchliq bir rahbarlikni, kuchliq bir jamoatni, kuchliq bir ixlosmand, kuchliq xalq bir xarakterini biz ularga yaratib bermaymiz. Agar biz bugunkimizdan atigi kunimiz yaxshi bo'lsin, Allah Taolaga nisbatan Allah bizga yordam beradigan tariqada Payg'ambar alayhisalom sahobalarga o'xshash Allohning rahmati tushadigan darajada birlikimiz muqim bo'lsin. Dushmanimiz oldimi bizning ular qilgan harakatimizda barliq kuch-quvvatimiz bir bo'sh, bir zarba bergandek bir ovoz bilan chiqsin va shundaqla dushmanimizning bizda qilgan barliq tajovuzligi va suiqastlari har bir zarbalari o'zining ziyniga yonsin, bizga ta'sir ko'rsatmasin desak, biz buning eng yaxshi bo'lgan, unumli chorasi bo'lgan birlikka hassa qilish mas'uliyatimizni ado qilishimiz kerak. Chunki hayotdagi har bir şeyi birlik ichida yashaydi. Har xil tip, har xil shakldagi almash bo'lgan iqtidorlar bilan bir g'oya, bir nishonga xizmat qiladi. Shuning uchun biz hozirgidek eng ig'ir kunlar turayotgan Xitoy kommunistlari kecha-kunduz bizning Sharq Turkiston zemini ichida va sirtida bizga yo'qotish xarakterlik, zo'migarlik, zo'ravonlik, istibdod, zulm harakatini ilib berayotgan, qirg'inchilik ilib berayotgan mana shundaq bir paytda biz har xil iqtidorlarimizni, har xil qobiliyatlarimizni Allah Taala bizga bergan barliq qo'limizdagi kuch-quvvatni bir g'oya, bir nishon uchun tirishchanlik qildirishimiz, birlikda harakat qilishimiz, birlikda xizmat qilishimiz, birlikda kurash va amal qilishimiz lozim qarindoshlarimiz. Chunki bu birlikda xizmat qilish, birlikda tuhfa yaratish hayotdagi har bir şeyin xarakteri. Masalan, Allah Subhanahu ve Taala Qur'oni Karimda estağfirullah "Vel-leyli iza yaghsha ven-nahari iza tajalla ve ma halaqaz-zakara vel-unsa inna sa'yakum lashatta." Surədəli 1-ci ayətdən tartıb 4-cü ayətgacha qarindoshlarimiz bizning ko'z oldimizda ko'ringan vaqtida kecha qorong'u,
Kündüz yoruk. Bir-biriga zid ko'rinadi. Erkek ayrım bir hayatlık bir xarakteri va erlik xususiyatga, erlik xarakteriga bir dünya ayollik, yana bir ayollik xususiyatga ega, ayollik xarakteriga yana bir dünya. Mana shundaq turib, mana bu oyatda birisi birisiga moslashib hayotlikning ravoj tepishiga his qilganligini Alloh subhanahu va taolo bizga bayon qildi. Alloh taolo dedi, kecha bilan qasam. İza yaksha, dünyani qarang'ulik bilan yapqan vaqtidagi kecha bilan qasam. Kunduz bilan qasam, dunyoga yo'ruq nur chachqan vaqtidagi. Demak, dunyoni qarang'ulik qaplagan vaqtida uning ichida biz kunduzni qilolmagan nurg'un rohatlarimizni olamiz. Kunduzda hayotligimiz, turmushimiz uchun kurash qilamiz. Demak, kecha kunduz shundoq bir moslashganki, biz uchun bir butun hayotlikni, bir butun bir yaxshi bo'lgan go'zal turmushni bizga beradi. Yana Alloh taolo deyki, "Va ma xalaqaz zakara val unsa." Erkekni va kishini, ayolni yaratgan Alloh bilan qasam dedi. Demak, mushada erkeklik öz aldığı bo'lgan bir xususiyat, bir alohidlik turib, ayollik öz aldığı bo'lgan bir xususiyat, bir alohidlik turib, ikkilisi bir-biriga moslashgan vaqtida güzel aile, güzel avlod, güzel cemiyet, güzel devlet barpo bo'ldi qarindoshimiz. Bu oyatning oxirisida Alloh subhanahu va taolo shundoq bir haqiqatni bizga bayon qildiki, haqiqatan sizlarning tirishchanliginglar albatta har xil bo'ladi. Sizlar mana shu hayotlik, mana shu va ayollik, kech kunduzlik har bir hayotdagi Allohning qudratini tunib, Alloh subhanahu va taologa ishonib, bir g'oya, bir nishon uchun minishinglar asli maqsad sizlarning. Lekin insonlar har turli shaytonning vasvasalari, havas, har turli nafsoniyatchilik, shaxsiyatchilik tufaylidan bir g'oya, bir nishonda emas, har xil bo'lingan buzuq yo'llarga kirib ketadi va Alloh taolaning hidoyatiga, Alloh taolaning payg'ambarining chaqiriqiga ovoz qo'shib, to'g'ri yo'lga mangdi deb mana shu oyatda Alloh subhanahu va taolo bizni hayotlikda yaxshi natija yarataman da'vosak, har xil iqtidorlarimizni bir g'oya, bir nishon uchun ishitish, biz birlikka, bir kuchli energiyalik bir quvvatga aylanishimizga has qilishimiz uchun tirishchilik qilish lozim ekanligini Alloh subhanahu va taolo bizga uqtirdi. Bo'libmi faqat Allohga xolis bo'lgan, Muhammad sallallohu alayhi va sallamga xolis ummat bo'lgan, har qanday bir zolim, tajovuzchi bo'libmi Xitoy kommunistlarga o'xshash zulm, tajovuzni o'zining asos xarakteri qilib olgan bundaq zolimlarga nisbatan biz birlikimiz, kuch-quvvatimizni doim birlashtirish lozim ekanligini, shu birlashtirish hayotlikdagi har qanday bir natija yaratishni maqsad qilgan har bir shayning xarakteri ekanligini bizga Alloh alohida bayon qildi. Qarindoshlarimiz, undaq bo'lgan vaqtda birlashishga has qilishdan yiroq turib oladigan, bo'linish paydo qilishni o'zining xarakteri qilib olish, u bo'lsa-mu xarakter hayotlikdagi sog'lom islom tabiatining sog'lom xarakterining buzilganligi qarindoshlarimiz. Yana Alloh subhanahu va taolo mushu hayotlikda har bir narsaning birlikda bir g'oya, bir nishonga xizmat qiladiganligini bayon qilib dediki, astaizu billah, bismillah. Alam tara annalloha yuzji sahaba thumma yu'allifu baynahu thumma yaj'aluhu rukaman fataral wadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas samaa'i min jibalin
Allah subhanahu wa ta'ala mana bu ayetlarda bizge şunu bayan kıldı ki qaramam sen ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Hakikaten Allah subhanahu wa ta'ala bulutlarını şamal arqılıq haydap juglaydı. Andın bulut arısıdın Allah subhanahu wa ta'ala bulutlarını bir-biriga juglab quraştırılgan bir gavdini payda qildi. Mushu quraştırgan bir gavda arısıdın etilip çıkan yağmurning tökülüp yig'iyotganligini ko'rasan. Deb Allah subhanahu wa ta'ala mana mushu oyatda bizga yağmur toplamlarından ibaret, yurtlarımızga kelayotgan su sellerinden ibaret her bir sular paça, yağmur paçalarından toplanganligini alohida bizga bayon qilish orqali hayotdagi xarakterining hammasi paçalarının toplanish orqali toplangandan keyinki her birisi öz joyiga tarqaqlashtirib rahbarlik ishida xizmat qilish orqali hayotlikni yaxshi natijaga, yaxshi bo'lgan baxtli bir turmushga aylantirdiganligini Alloh taolo bizga bayon qildi. Xuddi Alloh osmonga suni juglab, uni öz makonlarga bo'lib tarqatgandek qarindoshlarimiz. Yine Allah subhanahu wa ta'ala alohida bizga birlashishga asqatishning muhimligini bizga alohida o'rgatib, hayvonotlardan alohida ibrat olishga buyurib, hayvonotlarning masalalarini bayon qildi. Xuddi odamni ko'mishni Habilni köbüşini qağı arqılıq, qağa özünün qeyrindişini, kömüş əmliyetini ügetiş arqılıq, onlardan, hayvanlardan bizge karakter, bizge ilim ügetkendek Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de yani mundaq bir alahide birliknin muhim ikenliki boğan bir ilimni bizi ügüdüdür. Allah Teala dedi ki Estaizu billah وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ يُحْشَرُونَ Sure En'am 38. ayet. Yeryüzüde ömülep mağdağan, yeryüzüde mahlukat burduken, asmanda uçuduğan bir kuş burduken, özünün çıqqan etilen, hemmisi sizlerge okşaş cemaat, hemmisi sizlerge okşaş toplaşkan bir halk, hemmisi sizlerge okşaş bir gevde, bir ümmet deb bulab Allah subhanahu wa ta'ala dedi ki biz Levh-i Mahfuzdaki kitapta hiç kandak bir şeyini kem koymadık. Hemme işini bilip yazıp koyduk. Andın hemme insanlar, hemme cemi mahlukatlar Perverdigarı kışığa toplanıdı. Dep Sure En'am'da 38. ayette muş ayetine bayan kılışı arkalık bize şunu bildirdi ki sile Allah'la razı kılımız, düşmanımız üstüden galibı kazanımız, hapılıkımızdan kutulumuz desenla her xil karakterlerdeki, her kandak kabiliyetlerdeki okşamagan yurutluq, okşamagan cemiyetlerde, okşamagan pellerde, okşamagan iktidarlarda yetişken Müslümanlar sile bir gaye, bir nişanga hizmet kılıngan, bir gevdege ayrılışına gerek. Allah Taala üçün ihlasman burduğan, Allah'ın peygamberi çağırgan mesuliyetini üstüne alıdığan, zulümga, tacavuzçılıkka karşı durduğan, her kandak bir ibadetini ve her kandak bir dini mesuliyetini ve her kandak bir terakkiyatınla ve emeli ilmi hizmetinle ve her kandak bir güç kuvvet hizmetlerinle ki hemmisini birlikte ilip birişinle sınır üstünün lazım diğerlikini Allah subhanahu wa ta'ala muş ayetten bizi ukturduk kimleşirimiz. Şunun için biz Müslümanlar bir ihsat birlikte cemiyeti, ilim, marifet
birligi jamiyati, kuch-quvvat, xalq yetaklash birligi jamiyati, yana shundaqla fan taraqqiyot, tadqiqot birligi jamiyati va shundaqla bir baza, bir gavda bo'lgan bir umumiy siyosiy rahbarlik jamiyati, umumiy harbiy kuch birligi bo'lgan jamiyati va oilaviy, ijtimoiy, iqtisodiy shirkatlar birligi bo'lgan jamiyatidan iborat har qandaq bir o'zimizningki kuch-quvvati qo'limizdan keladigan yangi zamonda, mushu zamonda mas holatda dushmanlarimiz ustidan g'olib keladigan, Allohni rozi qiladigan, o'zimizni beshimizni tik tutib yashashga mas'ul bo'la oladigan, kelgusi yangi sog'lom naslimizni beshini tik tutib yashay oladigan, Alloh taologa ixlosman o'zininki har qanday bir haqlarini talab qila oladigan, haqqa men ovoz beraman deb jikorlaydigan, nahaqqa qarshi tura oladigan jonliq bir yangi avlodni, yangi sog'lom naslni yetiltirishimizga mana shundoq birlikka har birimizning his qilishimiz lozim qilishimiz. Mana bu birlikka his qilishni Alloh subhanahu va taolo hayotlikdagi osmon va zamin va er va ayollik va shundaqla barliq hayvonotlarning tabiiy xarakterdagi amniyat ekanligini Alloh subhanahu va taolo bizga uqtirdi. Mushu birlikka his qilish dunyodagi har bir shayning xarakteri ekanligidan sirib bu birlikni Alloh subhanahu va taolo bizga rahmat qilib, birlikni bizga Alloh subhanahu va taolo kuch-quvvatimizning simvoli qilib bizga alohida in'om qilgan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karim deganki, astag'firu billah va allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinnalloha allafa baynahum. Sura Anfal 63-oyat. Alloh subhanahu va taolo o mu'minlarning yuraklari orasini birlashtirdi. Allafaning ma'nosi birini birga, bir g'oya, bir maqsad, bir nishonga bo'libmi Alloh taologa ixlosmanlik bilan Alloh buyurgan ishlarni qiladigan, Alloh to'sgan ishlarni yanadigan, Alloh tushirgan Qur'oni Karimdan iborat bo'lgan vahyi, Alloh chiqargan yo'ruq nur, Alloh chiqargan kun, mangu o'chmaydigan kun bayada uningga boshqa dunyodagi yasalma chiroqlarni, yasalma har turlik manbasi, uningki tigi uzib qoladigan chiroqlarni, ya'ni insonlar o'zi yasab olgan har turlik plan, har turlik Qur'on va hadisga zid bo'lgan har qanday bir yo'llanma, har qanday bir Qur'on hadisga zid bo'lgan prinsip qoidalarga, jahiliyat azg'urliqlarga qarshi bo'lgan, faqat Alloh subhanahu va taologa xolis bo'lgan Qur'on hadis ruhidagi islom haqiqatlariga Alloh subhanahu va taolo mu'minlarning yuraklari orasidan jo'g'ildi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sen yer shardagi hamma narsani chiqim qilib baqsangmi, sen ularning yuraklari orasini Alloh tushirgan nur atrofiga, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hidoyati atrofiga, islom manbalari atrofiga, haq adolatda mustahkam turish, haq huquqda o'ziningki har bir iqtidori va borlig'ini Alloh rizoligi uchun va zulmga qarshi turish uchun chiqaradigan mana shundoq qurbonlikni ular berishni sen qilmagan bo'larding. Alloh subhanahu va taolo ularning yuraklarini o'zining rahmati bilan, iymoniy qarindoshlik bilan jo'g'lamagan bo'lsa, sen yer sharidagi har bir narsani chiqim qilib baqsangmi, har qancha dunyo manfaatlarini ularga berib baqsangmi, asosliq muhim omilga kelgan vaqtda xuddi Madinada munofiqlar safni buzgandek, safdan ayrilib olgandek, g'oya nishon uchun mustahkam turachig'ida musulmonlar o'ttirisida fitna, ixtilof tergandek, ana ashundaq har turlik yomonliklar
ularga ta'sir qilib, o vaqtning o'zida sen iqtisod bilan ularni jug'lanmagan bo'larding deb biz mu'min musulmonlarni iymon, aqida, haqiqiy diniy muhabbat, haqiqiy bir g'oya, bir nishonga xizmat qiladigan, bizningki zulmga uchraganlikdan iborat bo'lgan dard alamlarimiz va islom tuyg'umizdan iborat va erkinlik tuyg'umizdan iborat bo'lgan bir qarindoshlik bizni jug'lash lozim ekanligini Alloh subhanahu va taolo bizga mush oyatlar orqali bayon qildi. Oxirida Alloh taolo dediki: "Valakinnalloha allafa baynahum." Alloh subhanahu va taolo o'zi iymoniy ruh bilan aranglarni birlashtirdi. Sizlar mush birlashishning muhim ekanligini, iymoniy ruh ostiga birlashishning muhim ekanligini, haq, huquq tirishchanliklarda zulmga qarshi birlashishning zarur ekanligini bilishingiz lozim deganlikni Alloh subhanahu va taolo mush oyat orqali bizga ogohlantirdi. Bu yerda biz bilishga tegishli muhim masaladan birisi qarindoshlarimiz, biz Alloh taolaning sahobalar qilgan mush rahmati, mush iltifotiga ehtiyojliq. Amaliyotda ayni vaqtdagi sahobalar qilgan shu Alloh taolaning birlashtirish, qalbimizni birlikka yaqinlashtirib o'tish mush rahmatini Alloh subhanahu va taolo hozir biz qildi. Lekin nima uchun biz mush birlikka hassi qatishda muqimlasha olmaymiz desa, bizningki axloqimiz, sapoyimiz o'zaro muomalamizda shaytonning kayniga kirmaydigan allazi yuvassisu fi sudurin nasi minal jinnati van nasi. Jin va insonlardan iborat mu'minlarning yuraklariga ularni haq yo'lidan, birlikdan, haq yo'lida mustahkam turib qurban berishdan, o'zaro birisi-birisiga istash qilib kuyinishdan, bir-biriga bo'lgan o'chmanlik, hasadxo'rlik, adovatxo'rlik, g'aybat, shikoyat, har turli bir-biri qarta, yomon qarash har birisini yuyib o'tishdan, ularni fitna qilib ozdiradigan, ularning qalbida nifoq yoki har turli adovat urug'larini chilish orqali bir-biriga qarindosh bo'g'ilib qo'ymaydigan bu shaytonning vasvasidan biz yiroq turishimiz. Buningdan o'zimizning qalbini Allohga sig'inib turib, ey Alloh panoh so'rayman deb, qul a'uzu bi robbil falaq, qul a'uzu bi robbin nas. Shuningdek Alloh subhanahu va taolo bizga shaytondan panoh so'rashlik uchun tushirgan oyat duolarini o'qish bilan birga shayton bizni boshlagan, bizni birlikdan yiroqlashtirishga sabab bo'ladigan har xil so'z, omil, harakat va fitnalardan biz yiroq turishimiz. Agar bilib bilmay sodir bo'lib qolgan xatoliklarimizga o'zaro birisi-birimizga kengchilik qilish, afv qilish, ko'yinish, birisi-birimizga nasihat qilish orqali orani yaxshilashimiz bizning mas'uliyatimiz, qilishimiz.